Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi rahbari muhtarama Saida Shavkat Mirziyoyevaga, Namangan viloyat bojxona xizmati faxriylarining shikoyat murojaatini yetkazmoqchiman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, muhtarama Saida Shavkatovna, sizlar olib borayotgan adolat va ochiqlikqa asoslangan islohotlarni chin dildan qo'llab-quvvatlaymiz. Qonun ustuvorligini ta'minlash, har bir fuqaroning huquqini himoya qilish borasidagi sa'y-harakatlaringiz xalqimizga va bizga katta umid va ishonch bag'ishlamoqda. Shu bilan birga achinarli shuki, Moliya va Iqtisodiyot vazirligi hamda bojxona qo'mitasining ayrim mas'ullari sizlarning adolatga asoslangan siyosatingizga zid ravishda harakat qilayotgan holatlar vujudga kelganligini ko'rib turibmiz va bunga guvoh bo'lib turibmiz. Moliya va Iqtisodiyot vazirligi bojxona qo'mitasi bilan birgalikda hozirda 2,5 mingdan ziyod pensiyalarni noroziliklariga sabab bo'lmoqda. Bunday holatlar qonunchilikka zid bo'lishi bilan birga oddiy fuqarolarning sizlarga, konstitutsiyaga va islohotlarga bo'lgan ishonchini susaytirish xavfini tug'dirmoqda. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich 2018-yil 24-noyabr kuni 5582 sonli bojxona ma'murchiligini takomillashtirish va O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati organ faoliyatini samaradorligini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbir to'g'risidagi farmonga imzo qilganlar. Ushbu farmonning 8-bandida O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati organlari xodimlarining lavozim maoshini aniqlashda, shu jumladan pensiyani hisoblashda, qaytarib o'taman, shu jumladan pensiyani hisoblashda tarif koeffitsentlari 1,7 karra qo'llanadi deb topshiriq berganlar. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich 2021-yil 10-sentyabrda 6310 sonli bojxona tartib tamoyillarini soddalashtirish va davlat bojxona xizmati organlarining tashkiliy tuzilmasini yanada takomillashtirish to'g'risidagi farmonga imzo chekkanlar va shu farmonni 8-bandida yana O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati organlari xodimlarining lavozim maoshini aniqlashda, shu jumladan pensiyani hisoblashda tarif koeffitsentlari 1,7 karra qo'llanadi deb ko'rsatib o'tilgan. 5582 farmonda maxsus fonddan ajratilishi ko'rsatilgan. 6310 sonli farmonda davlat byudjetidan deb ko'rsatib o'tilgan. Ushbu farmon 2022-yil 1-yanvardan kuchga kirishi ko'rsatib o'tilgan. Muhtaram Prezidentimizning ushbu farmonlari Moliya va Iqtisodiyot vazirligi hamda bojxona qo'mitasi mas'ullari tomonidan bajarilmay kelinmoqda. 10-sentyabr 2021-yilgi farmon 2022-yil 1-yanvardan kuchga kirishi sababli farmonning bu talabi 2022-yil 1-yanvardan pensiyaga chiqqan pensionerlarga qo'llanib kelinmoqda. 2022-yil 1-sentyabrga qadar pensiyaga chiqqan pensionerlarga nisbatan qo'llanilmayapti. Qonun orqaga qaytish kuchiga emas degan vajni keltirib 1-yanvardan pensiyaga chiqqanlarga qo'llanadi degan bahona vaj bilan pensiyalarni 2 tabaqaga ajratib qo'yishdi. Qonunda belgilab o'tilgan, ya'ni shaxsning ahvolini yaxshilashga qaratilgan har qanday qonun orqaga qaytish kuchiga ega. Bu holatda bizga nisbatan qonun orqaga qaytish kuchiga ega. Ya'ni o'sha farmonda ko'rsatib o'tilgan 1,7 karra koeffitsient 2022-yil 1-yanvarga qadar pensiyaga chiqqan pensionerlarga ham qo'llanilishi shart.
Ammo bu Moliya va Iqtisodiyot vazirligi bojxona qo'mitasi tomonidan farmonning bu talablari umuman bajarilmay kelmoqda. 2022 yil 1-yanvarga qadar pensiyaga chiqqan polkovnik unvoniga ega bo'lgan pensioner 2022 yil 1-yanvardan keyin chiqqan pensioner oddiy kapitan yoki staj leytenant inspektorga nisbatan kam pensiya olmoqda. Bu adolatdanmi? Qani bu yerda ijtimoiy adolat? Muhtaram Prezidentimiz farmonlarida 2022 yil 1-yanvardan pensiyaga chiqqan pensiyalarga qo'llansin, 2022 yil 1-yanvardan keyin oldin chiqqan pensiyalarga qo'llanmasin degan jumla umuman farmonda yo'q. Umuman yo'q farmonda. Qayerdan olyapti Moliya iqtisod vazirligi, Davlat bojxona qo'mitasi mutasaddilari bu farmoni talabini nimaga bajarmayapti? Mana 2 yildan beri shu holat bo'yicha uchramagan tashkilotimiz, uchramagan mansabdor shaxslar qolgani yo'q. Ushbu masalaga oydinlik kiritish uchun uchramagan tashkilot minglab portalga chiqildi va mansabdor shaxslar qolmadi. Jumladan bojxona qo'mitasi raisi Akmalxo'ja Mavlonov, Prezident davlat maslahatchisi Tursunxon Xudoybergenovga ham murojaat qilindi. Ular bu masalaga oydinlik kiritamiz, bu noto'g'ri bo'libdi deb bizga va'dalarni berib, qo'ltig'imizni puch yong'oqlarga to'ldirib va'da berishdi, lekin natija bo'lgani yo'q. Hurmatli Shavkat Miromonovich va muhtarama Saida Shavkatovna, ushbu masalaga shaxsan e'tibor qaratishingizni va bizni shikoyatimizni Moliya va Iqtisodiyot vazirligiga yoki bo'lmasa bojxona qo'mitasiga yubormasligingizni iltimos qilamiz. Chunki ulardan oladigan javob xatimiz ma'lum bizga. Shuning uchun bu narsani shaxsan o'zingiz nazoratga olib, bunga bir oydinlik kiritib berishingizni iltimos qilamiz. Bu iltimos respublika bo'yicha 2,5 mingdan ortiq pensionerlarning talabi. Bizda bu masala bo'yicha ijtimoiy adolat bo'lishi kerak. Men bu murojaatni Namangan viloyat bojxona faxriylar birlashmasi boshqaruvi raisi iste'fodagi polkovnik Muhiddinov Anvarjon Nuriddinovich e'tiboringizga havola qilyapman. Bu masalaga oydinlik kiritiladi degan umiddamiz. Olib borayotgan siyosatlaringizga, olib borayotgan ishlaringizga Allohdan kuch-quvvat so'raymiz. Doimo salomat bo'linglar. Biz kabi qariyalarga ko'rsatilayotgan mehribonchiliklaringizni va bu masalaga oydinlik kiritasiz degan umidda sizlarga murojaat qildik. Bu masalani ijobiy hal qilib berishingizga ko'zimiz yetadi. Chunki qonun ustuvorligi bor. Qonun ustuvorligi bor. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar. Biz vatanimizni ravnaqiga yo'lida olib borayotgan ishlaringizga rivojini tilaymiz va biz doim tayyormiz. Bizga qanaqa topshiriq va masalalar bo'lsa, biz qo'limiz ko'ksimizda labbay deb javob berib harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.